Istig'for ketganni to'ldiradi. Ketganni to'ldiradi. Ikkinchisi, istig'for yetolmaganga yetkazadi. Yetolmayapsiz, bir ishga kira olmayapsiz, o'qishga kira olmayapsiz. Bir yaxshi joydan uy ko'ribsiz, shu uyni ola olmayapsiz. Bir yaxshi mashinani ko'ribsiz, ota-onamni shu mashinaga solib bir xizmatini qilay deyapsiz, mashinaga yeta olmayapsiz. Umrani fazilatini eshitdingizda umraga boray deyapsiz, yo'l bo'lmayapti. Ya'ni insonni, har bir insonni o'zini hayotida o'zini orzu havasi bo'ladi. Kimdir qavat-qavat qator baland uylarni havas qiladi, pishiq g'ishtda solsam deydi. Kimdir ota-onam hayot bo'lsa deydi. Kimdir og'rimasin deydi. Kimdir nimanidir o'ylaydi-da hayotda. Istig'for yetkazar ekan, yetolmayotgan narsaga yetkazar ekan. Uchinchisi, istig'for qo'lingizdagi borini saqlab turar ekan. Nima bor qo'lingizda? Shuni saqlab turar ekan. Astag'firulloh va atubu ilayh. Astag'firulloh va atubu ilayh. Astag'firulloh va atubu ilayh. Yoki